Bu kanalda rekord narxga Toyota 80 talik. Mashinamizni kuzovlari zo'r holatda. Mashinamizni holatlari zo'r holatda ekan. Tepasida bagajlari ham bor. Лодка larni qo'yib olib, ovga chiqib maza qilib yursangiz bo'ladi. Buga ozgincha mehr berib olsangiz, salonlari zo'r holatda ekan, motorlari tetik holatda, розетка lari bor, orqa oldi розетка lari tortadi. Mashinamizni oyna tushirgichgacha elektronika ekan. Пробег lari 425 ming. Mashinamiz mexanika. Mashinamiz saloni zo'r holatda ekan. Salonlari ham zo'r holatda ekan. Mashinamizni объем i 4.2 ekan, 100 kilometrga 10 litr dizel ichar ekan. Lari vaqtida 15 ming dollarga oldim deyapti. Sizlar uchun juda ham zo'r narxga, скидка narxda beraveramiz. Balonlari ham juda ham katta balon, original, 1000 dollar turar ekan. Mix Auto Zubi kanalida rekord narxda ko'rayotgan Toyota'ngizni siz uchun juda ham zo'r narxga beramiz. Mix Auto Zubi kanalida sizlar uchun juda ham zo'r narxga, OLXda kamida 15 ming dollar turganini biz yarmini yarmiga beramiz. Mix Auto Zubi kanalida 5990 dollarga Offroadchi akalar, qayerdasizlar? Sizlar uchun.